Marshal do'stim, Afg'onistonda Talibonga qarshi hujum boshladi. Afg'onistonning sobiq vitse-prezidenti Amirulloh Solih kuchlari Talibonga qarshi hujumga o'tib, Qobul shimolidagi Parvon viloyatining Chorikor tumanini qaytarib oldi. Bu haqda RIA Novosti xabar berdi. Hozirda janglar Panjsher tumanida davom etmoqda, degan agentlik manbasi. Qayd etilishicha, ayni paytda Afg'oniston armiyasining 10 ming shaxsiy tarkibi general Abdulrashid Do'stum boshchiligida mintaqaga yo'l olgan. Chorkor orqali Qobulning Afg'oniston shimolidagi eng yirik shahari Mozori Sharif bilan bog'lovchi strategik ahamiyatga ega avtomobil yo'li o'tgan. Bundan avvalroq Solih mamlakatdan qochib ketgan Ashraf Qanidan farqli o'laroq Afg'onistonda qolgani va qonunga ko'ra vaqtincha davlat rahbari hisoblanishini e'lon qilgan. Konstitutsiyaning aniq qoidalariga ko'ra, prezident yo'qligida, qochib ketganida yoki vafot etganida birinchi vitse-prezident uning vazifasini bajaradi. Men Afg'onistondaman va qonuniy ravishda bu vazifani bajaraman, degan Solih Twitter sahifasida. Qayd etish kerakki, joriy yilning may oyida AQSh boshchiligidagi xalqaro koalitsiya kuchlari Afg'onistonni tark etishni boshlashi ortidan Talibon harakati hukumat nazoratidagi hududlarni egallab ola boshlagandi. Joriy yilning 15-avgust kuni esa Qobul shahri jangsiz egallanishi bilan mamlakatda hokimiyat Talibonga o'tdi. Biroq avval xabar berganimizdek, Talibonlarga bo'ysunmagan birgina viloyat Panjsherda harakat muxolifat kuchlari to'plana boshladi. Ularning orasida vitse-prezident Amirulloh Solih va taniqli dala qo'mondoni Ahmad Shoh Masudining o'g'li Ahmad Masud ham bor. Viloyatga boshqa tomondan ham hukumat askarlari to'planayotgandi. Qayd etish kerakki, bir necha kundan beri Afg'onistonning eng oliy qo'shinlaridan biri Marshal Abdulrashid Do'stumning qayerdaligi mavqumligicha qolayotgandi. Xususan u O'zbekistonda bo'lib turgani aytilgandi. Biroq bu xabar rasman o'z tasdig'ini topmadi.